Dada! Siz yangiligim bor. Onangimga yana nima boshladi bu? Dada, men endi o'zimga yarashadigan yangi kasb topdim. Qanaqa kasb? Ko'rsataymi? Ko'rsat qani. Qarang. Onangimga. Hamsoya, tez uyimga keling. O'z o'ylim bo'ladi uyimda. Yaxshimisiz? Nima gap? Bu kim? Zokir-ku o'g'lim. Zokir? Yana nimani boshladi bu? Ko'rasizmi? Nimani boshlaganini? Tur ko'rsat. Tur. Ko'rsat. Tur bitta ko'rsat. Qalay? Bu nima bu? Bu zo'rlangan qurbaqa raqsi. Ha, zo'rlangan qurbaqa. Zo'rlangan hamsiyam bachasi raqsini ko'rsataymi bunga? To'xtang qani. Yana qanaqa raqslaring bor? Ko'rsat qani. E, вообще zo'ri bor. Qalay? Bunisi nima? Bu homilador pashsha raqsi. Endi isnot bu. Endi chidolmayman hamsoya. Endi o'zim Ha, to'xtang qani hamsiya, qatirdaman. Gap eshiting. Zo'r raqs degan. Menga yoqibdi Zokirjon zo'r. Menga qarang, oxirigacha chidaganlik oxirini ko'ra. Keyingisini ko'rsating, keyingisini. Keyingisi nima? Keyingisiga вообще zo'ri bor dada. Qalay? Bu nima? Bu bokira baliq raqsi. Tavba qildim, tavba qildim hamsiya. Bachangiz qiliqli, qiliqsiz narsa.